Assalomu alaykum, hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari. Bugungi o'quv soatida yurtimizda hamda xorijda ro'y berayotgan ahamiyatga molik voqealar tafsiloti hamda ma'naviy ma'rifiy video lavhalar namoyishi e'tiboringizga havola etiladi. Joriy yilning 22-mart kuni davlatimiz rahbari bunyodkorlik ishlari va turli loyihalar bilan tanishish maqsadida Samarqand viloyatiga tashrif buyurdi. Tashrif davomida Prezident Shavkat Mirziyoyev Imom Buxoriy maqbarasi hamda Hazrati Xizr majmuasida bo'lib, birinchi Prezidentimiz Islom Karimov maqbarasini ziyorat qildi. Imom Motrudiy va Mahmudiy A'zam majmualarini qayta ta'mirlash loyihasi taqdimoti bilan tanishdi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Samarqanddagi Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm markaziga tashrif buyurib, olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari, yaratilayotgan sharoitlar bilan tanishdi. 25-mart kuni barcha hududlarda ehson dasturxonlari yozilib, iftorlik marosimi o'tkazildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida o'tgan iftorlikda ishtirok etdi. Tadbir avvalida davlatimiz rahbari xalqimizni va jamiki musulmon ummatini muborak Ramazon oyi bilan yana bir bor tabrikladi. Ushbu sharofatli oyda go'zal diyorimizda mana shunday fayzli iftorlik marosimini el yurtimiz bilan birgalikda o'tkazish nasib etgani uchun mehribon va qudratli Alloh taologa behisob shukronalar aytamiz, dedi Prezident. Yurtimizning barcha hududlarida o'tgan iftorlik tadbirlarida nuroniylar, ziyolilar, turli din va konfessiyalar vakillari, nogironligi bor va ehtiyojmand kishilar jami 60 mingga yaqin ishtirokchi qatnashdi. Joriy yilning 5-9 aprel kunlari Toshkent shahrida Xalqaro parlamentlararo ittifoqining 150 yubiley sessiyasi o'tkaziladi. Sammit ijtimoiy taraqqiyot va adolat uchun parlament harakati mavzusida bo'lib o'tadi. Mazkur anjumanda dunyoning 180 ta mamlakati, 15 ta kuzatuvchi davlat hamda 25 dan ortiq xalqaro va parlamentlararo tashkilotdan 2000 ga yaqin delegatlar ishtirok etishi kutilmoqda. Sammitda aholini ijtimoiy himoya qilish va kambag'allikni qisqartirish, qonun ustuvorligini ta'minlash, inson huquqlarini himoya qilish, gender tenglikni ta'minlash va boshqa masalalar muhokama qilinadi. Assambleya so'ngida parlamentlararo ittifoqining rezolyutsiyalari va Toshkent deklaratsiyasi qabul qilinadi. O'zbekiston Turizm qo'mitasi raisi Umid Shodiyev boshchiligidagi delegatsiya mintaqa sayyohlik hayotidagi eng yirik voqea Janubiy Osiyo sayohat va turizm ko'rgazmasida faol ishtirok etdi. Mamlakat milliy pavilyoni uchrashuv va muzokaralar uchun eng gavjum maydonchalardan biriga aylangani Hindiston ommaviy axborot vositalarining e'tiborini tortdi. Ular O'zbekistonning sayyohlik salohiyati va bu boradagi ikki tomonlama hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari haqida turkum materiallar chop etdi. Ommabop The Print nashrida chop etilgan O'zbekiston Hindistonni vizasiz tartibga ega davlatlar qatoriga qo'shishni rejalashtirmoqda. 2030-yilga borib Hindistonlik sayyohlar sonini 3 barobar oshirishni rejalashtirmoqda sarlavhali maqolada Hindiston O'zbekiston uchun ustuvor bozorga aylangani haqida so'z yuritilgan. Sloveniya o'zbekistonliklarni ishga jalb qilish imkoniyatlarini ko'rib chiqmoqda. Mamlakat elchixonasi ko'magida Migratsiya agentligi direktori o'rinbosari Matlab Quronov, Sloveniya bandlik xizmati bosh direktori Greta Metka va Migratsiya departamenti direktori Anka Rodi o'rtasida muzokaralar tashkil etildi. Uchrashuv davomida mehnat migratsiyasi sohasini rivojlantirish va o'zbekistonlik mutaxassislarni Sloveniyaga ishga jalb qilish imkoniyatlari muhokama qilindi. Sloveniya tomoni O'zbekiston shifokor va hamshiralarni mamlakatdagi tibbiy muassasalarga ishga jalb qilishga qiziqish bildirdi. Andijonda salohiyatli talaba yoshlarni davlat xizmatiga jalb qilish maqsadida ular ishtirokida ochiq muloqot tashkil etildi. Muloqotda Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi, Andijon viloyati filiali rahbariyati, mas'ul xodimlari, oliy ta'lim muassasalari bitiruvchi bosqich talabalari ishtirok etdi. Muloqot davomida davlat fuqarolik xizmatiga ochiq tanlov asosida kirish tartibi, qulayliklari, shuningdek yoshlarning kelgusida tizimda faoliyat yuritishning ahamiyati va zaruriyati batafsil tushuntirildi. O'zbekiston Afg'onistonga navbatdagi insonparvarlik yukini yubordi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga muvofiq xalqning bag'rikenglik va qo'llab-quvvatlash ramzi sifatida Navro'z bayrami va yaqinlashib kelayotgan Ramazon hayiti munosabati bilan Afg'oniston aholisiga qariyb 200 tonna oziq-ovqat mahsuloti ortilgan navbatdagi insonparvarlik yuki qo'shni mamlakatning Balx viloyatiga yetkazildi. Shuningdek, Mozori Sharif shahrida ikki tomonlama uchrashuv o'tkazilib, kelgusidagi hamkorlik aloqalarini rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Suhbat davomida O'zbekiston tomonidan Afg'onistonda barpo etilayotgan Imom Buxoriy maqbarasi qurilishi haqida ham alohida fikr almashildi. Hurmatli tinglovchilar, endi navbat xorijda sodir bo'layotgan voqealarga to'xtalib o'tamiz. Xitoydagi maktablarda sun'iy intellekt bo'yicha majburiy kurslar tashkil etiladi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari sun'iy intellekt tuzilishini, o'rta maktab o'quvchilari undan kundalik hayotda qanday foydalanishni, yuqori maktab o'quvchilari esa uning imkoniyatlarini qanday kengaytirishni o'rganishlari kerak bo'ladi. Maktablar kurslarni ishlab chiqish uchun universitetlar, tadqiqot markazlari va IT kompaniyalar bilan hamkorlik qilishadi. Xitoy, Rossiya va Eron Tehronga qo'yilgan sanksiyalarni bekor qilishga chaqirdi. 3 davlat Eronning yadro dasturi bo'yicha chuqur muhokamalar o'tkazib, AQSh va boshqa mamlakatlarni unga qarshi qo'llanilgan noqonuniy bir tomonlama sanksiyalarni bekor qilishga chaqirdi. Muzokaralarda tashqi ishlar vazirlari o'rinbosarlari ishtirok etgan. Pekin, Moskva va Tehron siyosiy va diplomatik muloqot hamda muzokaralar vaziyatni hal etishning eng samarali va yagona real yo'li deb ekanligini ta'kidladi.
Aleksandr Lukashenko 25-mart kuni rasman Belarus prezidentlik lavozimiga kirishdi. Inauguratsiya marosimida u qasamyod keltirdi va Markaziy saylov komissiyasi raisi Igor Karpenkodan prezidentlik guvohnomasini qabul qilib oldi. AQSh 15 ta davlatga yangi boj tariflari joriy etishni rejalashtirmoqda. AQSh moliya vaziri Scott Bessent so'zlariga ko'ra, bojlar ayniqsa Qo'shma Shtatlar bilan yirik savdo nomutanosiblikka bo'lgan bir guruh davlatlarga nisbatan keskinroq bo'ladi. Federal reyestrdagi AQSh savdo vakilining xabariga ko'ra, ro'yxatga Rossiya, Avstraliya, Braziliya, Kanada, Xitoy, Yevropa Ittifoqi, Hindiston, Yaponiya, Janubiy Koreya, Meksika va Vyetnam kiritiladi. Germaniya prezidenti Scholz va uning hukumatini iste'foga chiqardi. Yangi Bundestagning birinchi yig'ilish kuni Frank-Walter Steinmeier kansler va hukumatni iste'foga chiqardi. Ular iste'foga chiqarlik to'g'risidagi guvohnomalarni oldi, ammo o'z lavozimlarida vaqtincha vazifani bajaruvchi bo'lib qoladi. Kansler va vazirlar yangi hukumat tuzilmaguncha ishlashda davom etadi. Friedrich Merz avvalroq uni 20-aprelgacha shakllanishga va'da bergan. Armaniston parlamenti mamlakatning Yevropa Ittifoqiga qo'shilish jarayonini boshlash to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Qonun uchun faqat hukmron fuqarolik shartnomasi fraksiyasi vakillari 64 deputat ovoz berdi. Muxolifatdagi Hurmatim bor fraksiyasi qonunga norozilik bildirdi. Armaniston fraksiyasi deputatlari esa ovoz berishda ishtirok etmadi. Bosh vazir Nikol Pashinyanning so'zlariga ko'ra, Armanistonning Yevropa Ittifoqiga a'zoligi bo'yicha yakuniy qaror umumxalq referendum orqali qabul qilinishi kerak. Kreml AQSh bilan Al-Riyodda o'tkazilgan muzokaralar natijalari bo'yicha rasmiy bayonot e'lon qildi. Bayonotga ko'ra, tomonlar Qora dengiz orqali don eksportini qayta tiklash va kemalar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha kelishuvga erishdi. Shuningdek, Qo'shma Shtatlar Rossiyaning qishloq xo'jaligi mahsulotlari va o'g'itlar eksportini xalqaro bozorga qaytarishga yordam berishga rozi bo'ldi. Kremlning qayd etishicha, bu kelishuv faqatgina bir qancha shartlar bajarilgandan so'ng amalga oshadi. Xususan, portlarda Rossiya kemalariga xizmat ko'rsatishga to'sqinlik qilayotgan cheklovlar bekor qilinishi shart. Rossiya bayrog'i ostida suzadigan kemalar uchun sanksiyalar bekor qilinishi lozim bo'ladi. Assalomu alaykum. Navruzona M'da jistimiz bilan bahoriy kayfiyatda studiyada kaminangiz. Haftani ko'tarinki kayfiyatda boqiy qadriyatlar, go'zallik va nafosat, yasharish bayrami, qadim urf-odat va an'analar tantanasi Navruz olamni munosib nishonlash bilan boshladik va ana shunday yuqori kayfiyatda davom etmoqdamiz. Ushbu ayyom munosabati bilan markazimiz tomonidan qadriyatlaring boqiy bo'lsin Navruz shiori ostida butun yurtimiz bo'ylab o'ziga xos tadbirlar, challengelar, fleshmoblar, madaniy ma'rifiy uchrashuvlar, kechalar tashkil etildi. Yangi loyihalar asosida media mahsulotlar tayyorlandi. Bir so'z bilan markazning ijodiy jamoasi doimo izlanishda. 22-mart mahalla tizimi xodimlari kuni. Bu kunning azaliy va boqiy bayram Navro'za ayyom bilan hamohang tarzda nishonlanishida ham hikmat bor aslida. Qolaversa, jonajon yurtimizdagi izchil islohotlar mahallalarda aks etdi. Ayniqsa hozirgi globallashuv davrida vatan ichra mo'jaz vatan, mahalla mehr-oqibat, insoniylik, qadriyatlar beshigi hisoblanadi. Sana munosabati bilan tashkil etilgan bayram tadbirida o'z ishining fidoyilariga mahalla iftixori ko'krak nishoni topshirildi. Ular orasida markazimiz rahbari ham bor. Shu o'rinda aytish kerak, axloq va tarbiya masalasi oilalar bilan bog'liq. Qolaversa, ezgu tushuncha va qadriyatlar bir-birini to'ldirib taqozo etadi. Markazda yaxshi amaliyot yo'lga qo'yildi. Haftaning bir kuni markazning 208 ta tuman shahar bo'linmasi rahbarlari uchun Zoom platformasi orqali seminar treninglar tashkil etilmoqda. Mavzular dolzarb va xilma-xil. Jumladan mahalla tarbiya maskani, shaxslar aro munosabatlar psixologiyasi, ijtimoiy tarmoqlar bilan ishlash, milliy kontent yaratishda zamon va makon uyg'unligi, inson resurslaridan unumli foydalanish masalalari ishtirokchilarning qiziqishlariga sabab bo'lmoqda. Respublika Ma'naviyat va ma'rifat markazi Ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan tavsiya etamiz loyihasidan xabaringiz bor. Eslatib o'tamiz, unda ko'zga ko'ringan davlat va jamoat arboblari, siyosatshunoslar, ziyolilar bugungi kun ruhiyatiga mos, ongu tafakkurimizga suv va havodek zarur adabiyotlarni tavsiya etishadi. Sharhlarda kitoblarning o'rni va ahamiyati, unda ilgari surilgan g'oyalar, maqsadlar, kitoblarning mazmun mohiyati haqida so'z yuritiladi. Zero kitob bilim manbai. Respublika Ma'naviyat va ma'rifat markazi xodimlari uchun O'zbekiston 2030 strategiyasining atrof muhitni asrash va yashil iqtisodiyot yili davlat dasturini samarali amalga oshirish masalalariga bag'ishlangan iqtisodiy o'quv soati bo'lib o'tdi. Unda davlat dasturining mazmun mohiyati va asosiy yo'nalishlari haqida to'liq ma'lumot berildi. Siz u bizning sevimli loyihamizga aylangan Kino karvon loyihasi davom etadi. Joylarda, hududlarda loyiha doirasida ibratli filmlar namoyishiga keng o'rin berilmoqda. Hujjatli va animatsion badiiy filmlar, ezgu g'oyalar tarannum etilgani bilan ahamiyatli. Bu hafta sizga faqat yaxshi yangiliklarni armag'on etsin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.
Tilda fikrda ishda birlik shiori ostida chiqayotgan Jadid gazetasining navbatdagi sonida e'lon qilingan maqolalarning ba'zilarini mazmun jihatdan sharhlab o'tsak. 1922-yilning kuzida zamonaviy fan va texnologiyalarni o'rganish maqsadida Germaniyaga o'qishga yuborilgan 55 nafar istiqbolli yoshlar orasida Bahovuddin Aminjonov ham bor edi. Bahovuddin 1904-yili Buxoro shahrida mudarris xonadonida tavallud topgan. Gazetaning Millat fidoyilari ruknida berilgan "Bunday yaxshi odam kam bo'ladi" nomli maqolada yurt taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shishi kutilgan, biroq kutilmaganda juvormarg ketgan Bahovuddin Aminjonovning ayanchli taqdiri haqida hikoya qilinadi. O'ta ilmli, madaniyatli, vijdonli inson deya e'tirof etilgan Bahovuddinning maqolada keltirilgan jismoniy tarbiya xususidagi fikrlari o'quvchi e'tiborini tortishi aniq. Biz tomoshaga chiqib 1-2 chaqirim yursak, nafas olishimiz odatdagidan 2,5 misli ortadir. Uzoqroq vaqt 1-2 soat yursak 4-5 misli, agar tog'larga chiqsak 6 misli, tez chopsak 12 misli ortadir. Yurish, chopish, toqqa chiqish kabi harakatlar bilan ixtiyorsiz ko'proq nafas olish o'rniga o'zimiz uydan tashqariga chiqib qattiq nafas olsak ham bo'ladi. 1961-yili sobiq ittifoq Oliy sudi harbiy kollegiyasi Bahovuddin Aminjonovni asossiz ayblangan deb topib, to'liq oqladi, deyiladi maqolada. Shu sonda Xalqaro teatr kuni munosabati bilan Parvozing baland bo'lsin parvoz sarlavhasi bilan o'ziga xos maqola e'lon qilindi. U umumta'lim maktabida mo'jazgina bolalar teatrini tashkil qilgan o'zbek tili va adabiyoti fan o'qituvchisi Malika Shomirzayevaning ibratli faoliyati haqidadir. Prezidentimiz maktablarda teatrlarni tashkil etish kerakligini aytyapti, deydi Munavvara Abdullayeva o'z so'zida. Xo'sh, maktabga teatr nega kerak? U o'quvchiga nima beradi? Avvalo, yoshlar ijod va izlanish bilan mashg'ul bo'ladi, o'z ustida ishlaydi, kitob o'qiydi, ko'pchilik o'z so'zini baralla ayta olishni va yana hamjihatlikni o'rganadi. Rol ijro etish jarayonida ba'zan biri ikkinchisining sochini o'rib qo'yishiga to'g'ri keladi, yana biri boshqasini grim qiladi yoki yana qaysidir biri sherigining ust-boshini to'g'rilashga yordamlashadi. Shu tariqa ular o'rtasida o'zaro hurmat kuchayadi. Shuningdek, yoshlar kitobxonligi, ma'naviyat va ma'rifat o'sadi. Shu kabi qiziqarli maqolalarni nashrning ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy kanallaridan onlayn o'qishingiz yoki yuklab olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing. O'zbekiston Respublikasining O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan ekolog faxriy unvonini ta'sis etish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Unga ko'ra, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan ekolog faxriy unvoni mamlakatimizda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohasini rivojlantirish, tabiatni asrab-avaylash, biologik xilma-xillikni saqlash, iqlim o'zgarishi oqibatlarini yumshatish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish va ularni qayta tiklash borasida salmoqli natijalarga erishgan faollarga beriladi. Shuningdek, ekologik jihatdan toza va innovatsion texnologiyalarni ishlab chiqishda hamda amaliyotga joriy etishda, yashil hududlarni kengaytirishda va ko'kalamzorlashtirish ishlarida alohida tashabbus ko'rsatgan, aholining ekologik madaniyatini oshirish, yosh avlodni tabiatga hurmat ruhida tarbiyalash hamda tizimda yuqori malakali kadrlarni tayyorlash borasida fidokorona mehnat qilayotgan mutaxassis xodimlarga va sohaning boshqa vakillariga, shuningdek mazkur yo'nalishda jamoatchilik nazoratini amalga oshirayotgan eko faollarga beriladi. Mahsulotlarni eksport qilish, tartib taomillarini takomillashtirish va qo'shilgan qiymatga ega tayyor mahsulotlar ishlab chiqarishni rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezident farmoniga ko'ra 2025-yil 1-iyuldan ayrim turdagi xomashyo tovarlari va ijtimoiy ahamiyatga ega mahsulotlarga nisbatan eksport bojxona bojlari joriy etiladi. Jahon savdo tashkiloti bilan ishlash bo'yicha idoralar aro komissiya joriy qilinayotgan eksport bojxona bojlari samarasi bo'yicha har chorakda tahlillar olib boradi. Oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezident qarori bilan 2025-yilda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlashning asosiy maqsadli ko'rsatkichlari belgilandi. 2 million nafar xotin-qizlarning bandligini ta'minlash, 250 ming nafar xotin-qizlarni kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish, 250 ming nafar xotin-qizlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish, 50 ming nafar ehtiyojmand xotin-qizlarni sanatoriylarda sog'lomlashtirish
hamda ularda tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish bo'yicha motivatsion seminarlar tashkil etish. Hamroh tadbirkor ayollarni qo'llab-quvvatlash dasturi doirasida 2025-yil 1-maydan xotin-qizlarga yashil loyihalar va IT sohasidagi loyihalarni amalga oshirishiga, shuningdek kamida 5 nafar xotin-qizning tadbirkorligini yo'lga qo'yishga ko'maklashgan 1000 nafar ustoz tadbirkorlarga 50 million so'mgacha grant ajratish yo'lga qo'yiladi. Ijobiy kredit tarixiga ega bo'lgan xotin-qizlarga 100 million so'mgacha garovsiz kredit ajratiladi. Ayol tadbirkorlar tomonidan kredit hisobidan sotib olinayotgan asbob-uskunalar yetkazib berilgunga qadar tadbirkorlikni rivojlantirish kompaniyasi aksionerlik jamiyati tomonidan kafillik taqdim etilishi yo'lga qo'yiladi. Imom Maturidiy tavalludining 1155 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi prezident qarori bilan 2025-yilda Imom Maturidiy tavalludining 1155 yilligi keng nishonlanadi. 2025-yil aprel oyida Samarqand shahrida Maturidiylik, bag'rikenglik, mo'tadillik va ma'rifat ta'limoti mavzusida xalqaro ilmiy-amaliy anjuman o'tkaziladi. Qarorda belgilanishicha, Imom Maturidiyning Ta'bilot at-Qur'on va Kitob at-Tafkid asarlari va Maturidiylik ta'limotiga oid manbalarning o'zbek va xorijiy tillardagi ilmiy izohli akademik tarjimalari nashr etiladi. O'zbekiston musulmonlari idorasiga imom xatiblar hamda diniy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida Maturidiylik ta'limoti bilimdoni tanlovini o'tkazish va g'oliblarni munosib taqdirlash tavsiya etildi. Uy-joy hamda bino inshootlarini issiqlik energiyasi bilan ta'minlash sohasini tubdan isloh qilish hamda binolarning energiya samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra issiqlik energiyasi bilan ta'minlash sohasi tubdan isloh qilinib, quyidagi tadbirlar amalga oshiriladi. Jumladan, markazlashgan issiqlik tizimlaridagi eskirgan 103 ta qozonxona va 1,6 ming kilometr issiqlik tarmog'i yangilanadi. Davlat xususiy sheriklik asosida 9 ta xalqaro moliya institutlari ishtirokida 13 ta shahar va tumanda modernizatsiya loyihalari amalga oshiriladi. Markazlashgan issiqlik ta'minoti qamrovi 37% dan 58% gacha yetkaziladi. Tizimdagi yo'qotishlar 38% dan 20% gacha qisqartiriladi. Qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Mahallalar hayotiga oid yangiliklar bilan tanishing. Poytaxtimizda 22 mart mahalla tizimi xodimlari kuni munosabati bilan tantanali marosim tashkil etildi. Tadbir avvalida O'zbekiston mahallalari uyushmasi raisi Qahramon Quronboyev hamda Oila va xotin-qizlar qo'mitasi raisi Zulayho Mahkamova mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan mahalla tizimi xodimlari, xususan mahalla yettiligi vakillarini bayram bilan qutladi. Prezidentimiz tashabbusi bilan tuzilgan yettilik tizimi bugun o'zining ijobiy samarasini berayotgani, odamlar masalasiga joyida yechim topilayotgani, xonadonlarga farovonlik kirib kelgani alohida e'tirof etildi. Shundan so'ng 22 mart mahalla tizimi xodimlari kuni munosabati bilan mahalla iftixori ko'krak nishoni egalari taqdirlandi. Tadbir doirasida obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla tanlovi g'oliblari taqdirlandi. Xabaringiz bor, joriy yilning may-iyul oylarida mahalla fuqarolar yig'inlari raislari saylovi o'tkaziladi. O'zbekiston mahallalari uyushmasida hamkor tashkilotlar vakillari ishtirokida mazkur muhim ijtimoiy-siyosiy jarayonni yuqori darajada tashkil etish va o'tkazish ishlari ko'rib chiqildi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, bugungi kunda prezidentimiz tashabbusi bilan joriy etilgan mahalla yettiligi faoliyati o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Buni mahallalarda ishsizlik, migratsiya, ajrimlar, jinoyatchilik ko'rsatkichlari keskin kamayotgani misolda ham yaqqol ko'rish mumkin. Albatta, yettilik ishining samarasi mahalla raislariga bevosita bog'liq. Shu bois mahallalarga eng munosiblar saylanishi lozim. Buning uchun esa saylovlarni yuqori saviyada tashkil etish talab etiladi. Bunda hamkor tashkilotlarning birgalikdagi sa'y-harakatlari muhim hisoblanadi. Muloqotda mahalla raislari saylovini o'tkazish bo'yicha rejalar belgilab olindi.
Xitoy tadbirkorlarining O'zbekistondagi uyushmasi rahbari Liu Yui boshchiligidagi delegatsiya vakillari O'zbekiston mahallalari uyushmasida bo'ldi. Mehmonlarni boshqarma boshlig'i Nodir Murodov kutib oldi. Uchrashuvda aholi salomatligini saqlash, diagnostika markazlari, uzoq va chekka hududlarga yetib bora oladigan ko'chma tibbiyot punktlari, har bir mahallada tibbiyot markazlarini tashkil etish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, xayriya ishlarini amalga oshirish, tibbiyot mutaxassislarini Xitoyning Shandon tibbiyot universitetida grant asosida o'qitish va malakasini oshirish, tibbiy markaz bunyod etish bo'yicha takliflar tinglandi. O'zbekiston mahallalarida mahalla servis kompaniyalari faoliyatini tajriba va sifat jihatdan oshirish, aholi tarmoqlaridan unumli foydalanish, hududlarga quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha hamkorlik rejalari ko'rib chiqildi. Hurmatli mahalladoshlar, 30 yoshdan yuqori bo'lgan aholi o'rtasida mahalla ligasi sport musobaqalariga start berildi. O'zbekiston mahallalari uyushmasi, Sport vazirligi va Yoshlar ishlari agentligi hamkorligida tashkil etilayotgan mazkur musobaqada o'z jamoangizni tuzing va ishtirok eting. Bellashuvlar mahallalarda mini futbol, voleybol, stol tennisi, streetbol, workout, shaxmat va shashka sport turlari bo'yicha aprel-avgust oylarida o'tkaziladi. 5tashabbus.uz saytidan elektron ro'yxatdan o'ting. Mahalla ligasi sport musobaqalarida ishtirok eting va g'olib bo'ling. Bizda hozircha shular, yana yaxshi xabarlar bilan ko'rishamiz. Xayr. Abdulla Qodiriy, Mehrobdan chayon. Mehrobdan chayon o'zbek romanchiligining asoschisi Abdulla Qodiriyning ikkinchi yirik asari 1928-yil fevralda yozib tugatilgan. Roman birinchi marta 1929-yil Samarqandda bosib chiqdi. Roman mavzusi 19-asr hodisalari, xon zamonlari davridagi o'zboshimchaliklarni ko'rsatishga qaratilgan bo'lsa-da, unda roman yozilgan davr ruhi kuchli singdirilgan. Asarni Mehrobdan chayon deb atash ziyoli ulamolarni qahramon qilib tanlashdan murod muqaddas dargoh, sajdagohdan chiqqan o'sha dargohga nomunosib munofiq, qallob, tuban kimsalarga hasadgo'y, e'tiqodsiz kishilarga ishoradir. Anvar bilan Ravnoning sevgi sarguzashti, qalb nazokati shoirona tarannum etilgan. Maktabdor Solihning Maxtumning yumoristik obrazi adabiyotshunoslar tomonidan yozuvchining jiddiy yutug'i deb hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Shoir hamda davlat arbobi deb biladigan Alisher Navoiy bobomiz aslida kim bo'lgan? Ko'pchilik bilmaydigan pannoda yashiringan sir. Xuddi shu kabi qiziqarli savollarga javobni Kamoliddin Behzod nomidagi Sharq miniatyura san'ati muzeyiga onlayn sayohat qilib topamiz. Muzey binosi zamonaviy me'morchilik andozalari asosida qurilgan bo'lib, ekspozitsiyaning dastlabki qismi muzey bog'ida o'rnatilgan O'zbekiston xalq rassomi, haykaltarosh Mirtojiyev tomonidan yaratilgan Sharqning buyuk musavviri Kamoliddin Behzod haykali bilan boshlanadi. Dastlab maskan 1997-yil 23-dekabrda memorial bog' sifatida musavvir tavalludining 545-yillik munosabat bilan tashkillashtirilgan. Keyinchalik 2017-yil 16-avgustga kelib muzeyga Kamoliddin Behzod nomidagi Sharq miniatyura san'ati nomi berilgan. Muzeyda muntazam ravishda iqtidorli ijodkorlarning shaxsiy ko'rgazmalari hamda respublika va xalqaro ko'rgazmalar o'tkaziladi. Ushbu ipak qog'ozlar ayni muzeyda tashkillashtirilgan ustaxonada ishlab chiqilgan va bu yerda turli mahorat darslari hamda tajribalar o'tkaziladi. Muzey 2 qavat 2 bo'limdan iborat bo'lib, uning devorlarida siz 15-16 asrga oid Buxoro, Samarqand va Hirot miniaturalarini ko'rishingiz mumkin. Kitobat san'ati va miniatura bo'limi. Bu yerda 14-19 asrlarga oid qo'lyozmalar, kitoblarni tayyorlovchi ashyolar, mumtoz yozuv turlaridan namunalar, hukmdorlar farmonlari, vaqf hujjatlari namoyishga qo'yilgan. Alisher Navoiy buyuk shoir, mutafakkir, davlat arbobi bo'lish bilan birgalikda yaxshi tadbirkor va iqtisodchi ham bo'lgan. Uning bir kunlik daromadi 75 ming dinor bo'lgan. Bugungi kun bilan hisoblaganda 15 million 900 ming dollar degani bu. Alisher Navoiy daromadining barchasini mamlakat rivoji hamda qurilish ishlariga sarflagan. Bu haqida esa devoriy suratlarda hamda buxorolik zardozlar tomonidan ishlangan ushbu so'zlanada
ko'rishingiz mumkin. Moziydan sado deb nomlanuvchi rassom Mirhamid Sobirov tomonidan ishlangan devoriy suratda Kamoliddin Behzodning ijod qilish jarayoni tasvirlangan va ko'pchilik ushbu qizni rassomning sevgan qizi deb o'ylashadi. Aslida esa bu ramziy ilhom parisi sifatida gavdalangan. Muzeyning asosiy vazifasi Sharq miniatura maktabi Kamoliddin Behzod va uning izdoshlari ijodiy merosini to'la o'rganish va targ'ib qilish, kitobat, xattotlik, miniatura san'ati hamda ularni yaratish texnologiyalari bilan tanishtirishdan iborat. Siz ham ushbu noyob va qimmatli asarlar saqlanadigan muzeyga qiziqqan bo'lsangiz, dushanbadan shanbagacha soat 9 dan kechki 6 ga qadar poytaxtimizning Yakkasaroy tumani Sharof Rashidov ko'chasi 40-uyda joylashgan Ma'rifat maskaniga kelishingiz mumkin. Hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari, e'tiboringiz uchun rahmat. Kuningiz samarali o'tsin.